لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عند تلحقكم كتاب درس مزدوم الترمز بس أتكن درس مزد باب القراءة في الصلاة باب كيف تختجن كامس نماز ذكر أتقل شاق داك باب أي الفاتحة وغيرها وصفة القراءة وقدرها. يعني فاتحة نقرأ أتقلش أو نام بشقة سورة لأن نماز ذكر أتقلش حق داك باب قراءة قلش صفات ومقدارة حق داك باب. خب بو باب أستدى مؤلف رحمه الله بركانش حديث ذكر خيانلر قلت حديث ذكر خيانلر برينش حديث عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. عبادة بن الصامت رضي الله عنه ويتدلر كي رسول الله صلى الله عليه وسلم شن ديدلر فاتحة سورة سنة أقمجان كشنين نماز نماز إما استدلر فاتحة سورة سنة أقمجان كشنين نماز نماز ما استدلر. شيخ سعدي بو حديث شرخ ديتدلر كي قوله في حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نص صريح في أنها ركن. ذمك بو حديث فاتحة سورة سنة نماز ذكر أتقلش فرز كان ليجا أشخ دليل ديبت نص صريح يعني أشخ دليل وليبت. خب ما دام فرز كان نماز ركني كان ونحكمنا ما لا تسقط عمدا ولا سهوا ولا جهلا إيش كان سقط وميدة أتيلا أقوم جنب بسهم سقط وميدة ولا سهوا ونتفويب أقوم يقوم جنب بسهم نماز درس وميدة ولا جهلا أقش كلي لجنة بالمجان bilmasdan o'qimagan namozda fotihani. Mana bu kishilarni namozi namoz emas deyapti. Xoh ataylab o'qimasin, xoh unutib, xoh bilmay o'qimasin, farqi yo'q. Unday kishini namozi namoz emas deyilapti. Demak, Fotiha surasini qiroat qilish farz ekanligiga dalil bu hadis. Keyin shayx aytibdiki, "Wa hada ammun lil imami wal ma'mumi wal munfarid." Bu kimlarga taalluqli? Namozxonlar 3 xil bo'ladi dedik. Ya yalqız okuyakken namaz khan bar, ya cemaat okuyakkenler bar. Cemaat okuyakkenler özü ikiye bölünedir. İmam ve imam geri yaşayakken muhtediler. Etebdi ki, üç ele namaz khanının türge hem talukli. Hah yalqız okuyakken münferit olsun, hah cemaatte okup imam bulayakken kişi olsun, hah imam geri yaşayakken muhtediler olsun. Hem mesleke talukli bunu farzlige deyipti. Hop. وَيُسْتَثْنَى الْمَأْمُومُ عَلَى الْمَشْهُورِ مِنْ مَذْهَبِ أَحْمَدَ مُطْلَقًا فِي الْجَهْرِيَّةِ وَالسِّرِّيَّةِ. Bundan nima mustasno qilinadi? Al-Ma'mum deyapti. Ya'ni Imom Ahmad mazhabidagi mashhur rivoyatga ko'ra, jahriy namoz bo'lsin, xoh maxfiy o'qiladigan sirriy namozlar bo'lsin, imomga ergashgan kishi bundan mustasno. Ya'ni imomga ergashgan kishi uchun farz emas. Nimaga deyilsa, liqawlihi ta'ala va idza quri'al qur'an fastami'u lahu va ansitu. Chunki Alloh taolo A'rof surasining 204-chi oyatida agar Qur'on qiroat qilinsa, unga quloq solib tinglanglar deb buyurgan. Qur'on o'qilayotgan paytda quloq solib tinglashga buyurilganmiz dedi. Lekin bu dalil jahriy namozlarga taalluqli. Xo'p, imom jahriy o'qisa, bomdodda, shomda, xuftonda Fotihani jahriy o'qisa, demak tinglashimiz kerak degan narsa kelib chiqadi. لكن سري نمازده بونجي كينج حديثنا لقليبته ولقوله صلى الله عليه وسلم من صلى وراء إمام فقراءة الإمام له قراءة أو كما قال معنى بلان رواية قفته إذا حديثنا والله علم لفظة من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة كمن إمام بوسى إمامن قراءة وشن قراءة خصبتنا هذا ديجان حديث بار كمن إمام بوسى شو إمامن قراءة وشن قراءة خصبتنا هذا ديجان حديث بار. Mana shu hadisga ko'ra, demak, sirri namozda ham odamki muqtadiy kishining imomi bormi, imomi Fotiha o'qishligi kimni o'rniga o'tadi dedi. O'sha muqtadiylarni Fotiha o'qishini o'rniga o'tadi deyishgan. Mana shu hadisga tayanib Hanafiy mazhab ulamolari na jahrida va na sirrida nima qilmaydi dedi.
o'qish shart emas deydi. Ya'ni imom bo'lgan odam xuddi mana shunga nimani imom Ahmad rahimahulloh mazhabidagi so'zni Abu Hanifa rahimahulloh ham aytadi. Abu Hanifa rahimahullohdan xuddi shunday. Lekin Abu Hanifa rahimahulloh nazdida mazhabida vojib boshdan bosh Fatihani qiroat qilish farz emas, vojib deyishadi. Va sahih, lekin sahih so'zga ko'ra ar-riwayatu thani an al-imam Ahmad imom Ahmaddan kelgan ikkinchi rivoyat bu sahihroq, to'g'riroq so'z deyapti. Annaha tasqutu an al-ma'mum fi al-jahriyyati khassa idha kana yasma'u qira'ata imamihi lil-ayati wal-hadithi wal-qiyas li'annahu la ma'na lil-jahri idha ujiba 'ala al-ma'mum al-qira'ah. Lekin durusroq so'z muqtadidan imomga ergashgan odamdan mutlaqo nima bo'lmaydi, soqit bo'lmaydi deyapti. Balki jahri namozlardagina soqit bo'ladi. Demak, peshinda yoki asrda imomga iqtido qilib o'qiyotgan kishi o'qish kerak deyapti shaxsan. Imomi bo'lsa ham o'qish kerak, ammo bomdod, shom, xutonga o'xshash jahri o'qiladigan namozlarda odamki imom jahri o'qiyaptimi, unda muqtadi o'qimaydi, balki imomning qiroatiga quloq soladi. Mana shu to'g'riroq deyapti. Ayniqsa muqtadi imomining qiroatini eshitayotgan bo'lsa, ya'ni safda yaqin turgan bo'lsa imomga. Bundan nima kelib chiqadi? Undan kelib chiqadiki, agar uzoqda bo'lsa, masalan, orqa saflarda bo'lsa, mikrofon yo'q bo'lsa, deylik, imomning ovozi yetmaydigan bir uzoqda bo'lsa yoki yon tarafda ancha masalan saf o'ng yoki chap tarafga uzun ketgan bo'lsa, eshitmayotgan bo'lsa, unda o'qiydi deyishadi. Unda o'qiydi deyishgan. Agarki jahri bo'lsa ham. Nimaga bu so'zni kufli deyapti? Lil aya, yuqoridagi oyatga ko'ra, ida quri al-Qur'on fastami'u lahu va ansitu. Qur'on qiroat qilinsa, quloq solinglar, tinglanglar degan oyatga binoan. Wal hadis, hadisda yuqoridagi la solata liman lam yaqra bi fatihil kitob deyildi. Wal qiyas deyapti. Qiyas qolgan namozxonlarni turiga qiyos qilish, munfaridga, imomga qiyos qilib, demak, qiroatni eshitmayotgan yoki qiroat qilinmaydigan maxfiy namozlarda o'qiydi deb narigilarga yana qiyos qilsak ham shu so'z kelib chiqadi deyapti. Li'annahu la ma'na lil-jahri idha ujiba 'ala al-ma'mum al-qira'ah deyapti. Agar jahri namozda ham qiroat qilish farz desak, Fatihani o'qish muqtadiga farz desak, imomni jahri o'qishi nima foydasi bor? Imomni Fatiha surasini jahri o'qish nima foydasi bor unda deyaptilar. Wa amma fi sirriyati, ammo sirri namozlarda, maxfiy o'qiladigan namozlarda, va idza kana al-ma'mum ba'idan la yasma' qira'at al-imam, yoki jahri bo'lsa ham muqtadi imomdan yiroq joyda, uzoqroq joyda bo'lsa, eshitmaydi, qiroatni eshitmaydigan bir joyda safda turgan bo'lsa, aw atrasha, yoki imomga yaqin bo'lsa ham kar bo'lsa, atrash ya'ni o'zi kar bo'lsa, ba'zi eshitmaydi imomni oldida bo'lsa ham, fa innal qira'ata ruknun va la ma'na li isqotiha anhu, shunda Fatiha surasini o'qish bu farz deyiladi, va la ma'na li isqotiha anhu, endi undan soqit qilishda nimasi yo'q, hech qanday ma'no yo'q deyapti, soqit qilinmaydi deyapti. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu masalada ulamolar nazdida 3 xil so'z bor. Birinchisi muqtadi, ya'ni imomga ergashgan kishi Fatihani o'qishi hukmi nima? Farzmi, mustahabmi, masalan, yoki o'qimaydimi? Bu masalada 3 xil so'z bor. Birinchi so'z mutlaqo o'qimaydi deydi. Mutlaqo o'qimaydi. Hanafi, Hanbali mazhab ulamolar nazdida modomki imomingiz bormi, imomning qiroati siz uchun qiroat deydi, o'qilmaydi deydi. Farqi yo'q. Jahri bo'lsin, sirri bo'lsin. Bu birinchi so'z. Nima qilmaydi? O'qimaydi deydi. Ikkinchi so'z Imom Shofiy rahimahullohning mazhabi. Xoh jahrida bo'lsin, xoh sirri maxfiy namozlarda bo'lsin, Fatiha surasini o'qish farz, soqit bo'lmaydi deyishadi. Mutlaqo soqit bo'lmaydi. Jahrida bo'lsin, maxfiyda bo'lsin, o'qish kerak deydi. Mana shu hadisni dalil qilishgan ular. Uchinchi so'z Imom Malikning mazhablari, Shayx Sa'di shuni ixtiyor qilyaptilar, Shayx al-Islom rahimahulloh ham shu so'zni ixtiyor qilganlar. Jahri namozda bo'lsa tinglashi kerak, o'qimaydi deydi. Ammo maxfiy namozda bo'lsa o'qishi farz deydi. Mana bu Imom Malik rahimahullohning mazhabi. Shayx Sa'di shuni ixtiyor qilyaptilar. Nima bo'lganda ham masala ancha xilof kuchli bu masalada. Xilof kuchli. Shuning uchun bunga o'xshash xilofli masalalarda ehtiyotliroq olingani yaxshi. Ehtiyotliroq nima? Fatihani o'qishingiz. Jahri namozda bo'lsin, maxfiy namozda bo'lsin, muqtadi bo'lsangiz ham o'qishingiz ehtiyotliroq. Nimaga? Chunki Shofiy mazhabiga ko'ra, mabodo o'qimasangiz, namozingiz namoz emas deydi. Namozingiz namoz emas deydi. Xo'p,
okulmaydı, cahri namazda tingleş kereydi diyen alimler nazda mabadı okup koysayız. Doğru, siz hılaf gıgen bulasın. Lekin bir artı alim namaz batıl bıptı değildi mi deseyiz, yok. Hiç kaysa bir alim nazda siz namaz batıl bu miydi? Okumaslık kereydi diyenler nazda hem namaz batıl soplan mıydı? Lekin okuş kereydi diyenler nazda okumasayız namaz batıl. Şuna kadar ıhtılaflı meselelerde daim ihtiyatları ağın ağayımızı yakışı. İhtiyatları ağın ağayın yakışı. İnsan kaysa söz bilen, kaysa mezhepte söz bilen apkara genizde namaz batılmaz deydiğen söz bulsa, yani bir ittifak namaz batılmaydıgen, batılmaz deydiğen bir sözünü tanılasayız, dininiz için ihtiyatlı rahu Allah'u alem. Şimdi bana şu yukarıdaki hadiske ne de bir cevap verildi değilse, hadiske bazı ulamalar sanatta zayıflık var değişken. Kim ne? İmamı bulsa, onun kıraatı, arkadakiler için kıraat deyken, anadaki hadis bunu mu deyişken, zayıf deyişken ulamalar, sanatta zayıflık var deyişken. Hop. Bu meseleden bir de mesele istisna kılınladı. Kaysi mesele? İmamını ruku halatta tapken kişi. İmamını rukuda tapken kişiden Fatiha sakıt deyişedi. Fatiha suresini okuş sakıt deyişedi. Bunga İmam Bukhari rivayet kılgen hadis Ebu Bekrah radiyallahu anh'tan keladı bu rivayet. Ebu Bekir mes, Ebu Bekrah. رضي الله عنه ذنك جن روايته أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع فركع معه قبل أن يصل إلى الصف. النبي صلى الله عليه وسلم ركوع جن خالات لرده مسجد كرب كلاده وصف كي يتبار مستان ركوع قلب يروب كلب صف كي قشلاد أبو بكر رضي الله عنه يروب كلب صف كي قشلاد شنده بو حادثة رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر خلين جندا يتدلر كي زادك الله حرصا ولا تعد الله حرصين زيادة قسن لكن قايت بوش تخمى جنديدلر قايت بوش ن خمى جنديدلر معنا شو يرد النبي صلى الله عليه وسلم فاتحة أقو مدين قايت بركة قزاسن أخ في دمدلر ديشت شون شكي بوش ن قايت خمى جن يعني صفك يتكلب كين إمام جيرجاش أما صفك كرمستان ترب Rukuk kovap durup, raketke ülgüre edip durup, rukuk kovalıp keyin kip hoşulaşını nema kıldılar. Makullemezden kayıtıp kıma bu işti dediler. Lekin bir raket kazasını ötep koy demediler deyişedi. Çünkü bana şu halet müstesna demek tapışma kılıp eydişedi bazı ulamalar. Fatiha surasını okuş asılı namazda farz illa bitti orunda sakıt oladı. Kays orun değilse bana şu imamını rukuk halette yetip giden kişiden sakıt oladı dedi. Bu aksar ulamalar nazıda. İmam Bukhari rahimahullah'ın ihtiyarları o şu halette bu sahim sakıt olmayıdı tur bir rekat okuyup iş gereği degenler. İmam Bukhari'nin mezhepleri şu halette hem sakıt olmayıdı degenler. Şimdi bana şu hadiske taallukli ahirgi mesela cenaze namazı da Fatiha surasını okuş hükmünü mü? La salata limen lem yakra' bi fatihatil kitab. Fatiha surasını okumagen kişinin namazı namazmaz degen hadisin astıge cenaze namazı hem kiradı mı? Ya fakat özümüz bilgen namazlar mı? Yani işte beş vakit namaz yok ki nafil farz namazlar mı? Ruku secdeden ibaret bugün namazlar nezdede tutuluyor mu? Bu indi ihtilaflı masalelerden. Şeyhül İslam rahmetullah'ın sözlerini nakıl kılaman. Şeyhül İslam rahmetullah'a dediler ki تَنَازَعَ الْعُلَمَا فِي الْقِرَاءَةِ عَلَى الْجَنَازَةِ عَلَى ثَلَاثَةِ اَقْوَالِ Ulamalar bu masalada Cenaze namazda Fatiha'nı okuş okumaslık meselesi de üç kıl sözge ihtilaf kılışken. قِيلَ لَا تُسْتَحَبُّ بِحَالِ Cenazede Fatiha surasını okuş müstehabmez. Bu birinci söz. Kimin mezhebi? كَمَا هُوَ مَذْهَبُ أَبِي حَنِيفَةَ وَمَالِكِ İmam Ebu Hanife rahimahullah ve İmam Malik mezhebi. Okulmaydı. Çünkü birinci takbirden kendimi okuladı. Sana okuladı. Hanefi mezhepte. Sana okuladı. Fatiha okulmaydı. İkinci söz. وقيل بل يجب فيها القراءة بالفاتحة كما يقوله من يقوله من أصحاب الشافعي وأحمد. إكنش سوز واجب يعني جنازة نماز ده فاتحة سورة نقش واجب يعني فرض ركن خصبة ناديش هذا هو إمام أحمد وإمام شافعي مذهبه. وقيل بل قراءة الفاتحة فيها سنة. إكنش سوز فاتحة سورة نقش فرض مسو جنازة ده بل كسنة وإن لم يقرأ بل دعا بلا قراءة جاز. Ama bu arada kıraat kımasından, Fatiha okumasından fakat duanı özge çekilense cenaze namazı da caiz buluradı, hısab kıvıtadı. Ve hâdâ huvâ s-savâb, Şeyhül İslam rahmetullah üçüncü sözünü ihtiyar kıgenler. Yani sünnet deyimiz, lakin memez, farz deyip etmeyimiz deyenler bu cenaze namazına nispeten. Şimdi etkenimizdik, Hanbeli Şafii mezhep ulamaları şu hadisinin zahırını alıp, la salâte deyildi.
La salata am umumni ifade kıladı. Yani her kandı namaz kırp getirdi önce. Cenaze namazı hem namaz kodiydi. Demek Fatiha'sız namaz namaz mas değildi. Fatiha demek kılınladı okuluşu vacib değişken. Şimdi her bittesini özge yaraşa deliller var. Okulmaydı degenler İbn-i Umar radiyallahu anhuma'dan kegen asarını demek kılışladı. Dalil kılışken İmam Malik Muvatta'da rivayet kıladı. عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة. نافع أي تدلر كي ابن عمر رضي الله عنهما جنازة نماز دفعة حسورة سنو قمستلر دي جنلر أما قراءة قمستلر دي بكلاد قراءة قمستلر دي بكلاد دمك ابن عمر أقم جن لكلر كي جان بوش أقل مسلي قدر يلديش كان أقيد دي جنلر أتكان مزدك يقار دي حديث دليل قلش كان لا صلاة المنكوية هذا الكتاب hadisini Fatiha surasını okumagan kişinin namaz namaz mas degan hadisini delil qilishgan sahabalardan İbn Abbas radhiyallahu anhumani sözlerini fiillerini hüccet qilishadi. Cenaze namazda imamatçilikka ötsalar gohida Fatiha surasını cahri okurkenler İbn Abbas radhiyallahu anhuma ateylab cahri okurkenler şunda soralgan paytda li'lamu annaha sunnah sunnatligini bilib qo'yishligi uchun yoki bildirib qo'yish uchun ateylab cahri okuyapman degan ekanlar İbn Abbas radiyallahu anhuma. Xullas, ixtilofli masala, yuqorida aytganimizdek, o'qilgan yaxshi, xilofdan chiqib o'qilgan yaxshi. Demak, jumhurni mazhabida o'qiladi. Faqat farzmi? Shofiy Imom Ahmad mazhabida farz deydi, Shayxul Islom rahimahulloh sunnat degan, mustahab degan o'qish. Imom Malik Imom Ahmad mazhabida o'qilmaydi, mustahab emas, chunki bu duodan iborat, duo qilinadi, asosiy maqsad duo deganlar. والله أعلم. نبى. يا إمام أحمد بلا إمام شافعي ده أقش فارس. أقش فارس. أنا في بلا إمام مالك ده أقول ما يديش هذا. عطاء يتوارد بشكله. خب. كينج إكينش حديث عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين. يطول في الأولى ويقصر في الثانية يسمع الآية أحيانا وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين يطول في الأولى ويقصر في الثانية وفي الركعتين الأخريين بأم الكتاب وكان يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح ويقصر في الثانية. أبو قتادة أنصاري رضي الله عنه أيتدلر كي رسول الله صلى الله عليه وسلم peşin namazının evvelki iki rekatı da Fatiha surası ve iki sura okurdular. Birinci rekatını uzunraq, ikinci rekatını ise kısqaraq kılıp okurdular. Gahıda ayrım ayetlerini bizge iştirip okurdular. Asr namazı da hem Fatiha surası ve iki sura okurdular. Birinci rekatını uzunraq, ikinci rekatını ise kısqaraq kılıp okurdular. Kalgan iki rekatı da, yani peşin ve asr namazını kalgan üçüncü, dörtüncü rekatları da fakat Fatiha surasını okurdular. Bamdat namazının birinci rekatını uzun, ikincisini ise kısqaraq kılıp okur edilir. Deyilgen hadis. Xo'p, demek mana bu hadiste hem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin beş vaxt namazdaki kıraatlarının nimesi sıfatı bayan kılını yaptı. Elbette beş vaxt o beş vaxtın hemesi zikir kılınmadı. Beşin asır ve bamdat namazdaki qiraatni sifati bayon qilinyapti. Shayx Sa'di aytadilarki, bu hadisdan olinadigan foydalar ostida fihi wujub qiraati al-Fatiha fi kulli rak'ah. Demak, mana bu hadisdan Fatiha surasini qiraat qilish vojibligi, ya'ni har bir rakatda vojib ekanligini olamiz, deyapti. Har bir rakatda o'qish vojib ekan. Buni qayerdan olyapmiz? Chunki avvalgi 2 rakatda Fatiha surasi bilan bittadan sura o'qirdi, deyapti. Keyingi ikki rakatda esa faqat Fatiha surasini o'qirdilar deb keldi. Demak, Fatiha surasi 4 rakatni hammasini o'qilgan, peshinda ham, nima, asrda ham har bir rakatda o'qilgan degan narsa kelib chiqadi. Bu nimani bayon qiladi? Hadisni bayon qiladi. Hadisda o'zi la solata liman lam yaqra bi fatihatil kitob. Fatiha o'qimagan kishi namoz namoz emas deyildi. To'y 4 rakatlik namozda ham bir marta bo'lsa ham o'qib qo'ygan, bir rakatda bo'lsa ham o'qigan odam namozda Fatiha bormi yo'qmi? Bor. Demak, bir marta o'qisa bo'ldi degan olimlar ham bor. Shu 4 rakatlik namozda bir rakatida bo'lsa ham o'qisa bo'ldi, shu farz shu deydi. Har bir rakatda qaytarish farz emas deganlar bor. Lekin mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam fe'llari nimani bayon qiladi? Demak, har bir rakatda o'qish farzligi olinadi, deyapti. Istihbab qiraati surati ba'daha fil ulayayn. Ammo
avvalgi ikki rakat, peshin, asr namozlarini avvalgi ikki rakatida Fotihadan keyin boshqa bir sura, Zam sura o'qish mustahab ekanligi ham dalil bor deyapti. Bu endi mustahab. Zam surani o'qish mustahab. Albatta xilof bor. Hanafiy mazhabda vojib deyishadi. Lekin aksar ulamolar nazarida mustahab. Istihbab ifrodiha fil ukhrayayn aw al akhirati in kanat thulathiyatan deyapti. 3-4 rakatlik namoz bo'lsa, faqat Fotihani o'ziga kifoyalanish mustahab. Yoki 3 rakatlik namoz bo'lsa, oxirgi rakatni o'zida Fotihaga kifoyalanish mustahab deyapti. Ya'ni 4 rakatlik, 3 rakatlik namozlarni 3-chi, 4-chi rakatda faqat Fotihaniga cheklanish mustahab, ya'ni boshqa sura o'qish mustahab emas demoqchi. Wa amma al-witr fa yustahabbu qira'atu suratin ba'da al-Fatihati fi jami'i rak'atihi. Amma witr namoziga kelsak deyapti. Fotihadan keyin Zam sura o'qishlik hamma rakatida o'qiladi deyapti. Bu mag'ribga o'xshab, shom namoziga o'xshab, 2 rakatdan, ya'ni 2 rakatga zam sura qilib, 3-chi rakatda zam sura qilinmaydi-yu shomda. Vitrda unday emas deyapti. Vitr xoh 3 rakat o'qing, xoh 5, xoh 7 rakat, qancha shu hadislarda bir qancha turlari vorid bo'lgan. Hammasida nima qilinadi? Zam sura qilinadi. Hamma rakatlarda zam sura qilinadi. Walau kana 3 aw 5 aw 7 aw 9 aw 11. Xoh 3 rakat o'qing vitrni, xoh 5 rakat, xoh 7, xoh 9, xoh 11 rakat o'qing, farqi yo'q. Hammasida nima qilinadi? Qiroat qilinadi, deyapti. Va fihi istihbab qira'ati suratin kamilatin fi ar-rak'ati kama taqaddam va manabu. Hadisdan olinadigan foydalardan ikkinchisi desak ham bo'ladi. Har bir rakatda komil sura o'qishlik mustahab. Ya'ni zam sura qilingan paytda uzun suradan bir qismini emas, balki bitta to'liq sura o'qigan afzal. Chunki hadisda nima deydi? Va surataini dedi. Avvalgi 2 rakatda Fotiha surasi bilan birga ikkita sura o'qirdilar. Ya'ni har bir rakatda bittadan sura o'qirdilar degani to'liq sura o'qishlik tushuniladi. Mana shu afzal deyishgan. To'g'ri, masalan, katta uzun suralarni Baqaradan masalan faqat oxirgi oyatlarini yoki Oyatul Kursiyni o'zini o'qisangiz ham bo'ladi. Joizligi jihatdan joiz. Bu ham mavrid bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bomdodning 2 rakat sunnatida avvalgi rakatida Baqaradan bir oyat, keyingi rakatda Oli Imrondan bir oyat o'qiganligi kelgan. Bo'lib o'qishlik bor, yo'q emas, lekin buni odat qilmaslik kerak. Ayniqsa imomlar o'sha qisqaroq suralar bo'lsa ham to'liq o'qigani afzal. To'liq o'qigani afzal, bir surani boshlab oxirga yetkazgani afzal deyiladi. Endi masalan tarovihlarda mustasno, o'zi uni imkoni ham yo'q to'liq o'qishni, uni paytda bo'lib o'qilaveradi. Va fihi istihbab itolati ruk'ati al-ula akthara min as-saniya. Yana hadisdan olinadigan foydalardan uchinchisi, birinchi rakatni ikkinchi rakatni qiroatidan uzunroq qilishlik mustahab. E'tibor bersanglar, kana nima deyildi? Yutawwilu fil ula va yuqassiru fil thaniya. Avvalgi rakatni uzunroq o'qirdilar, ikkinchisini bo'lsa qisqaroq o'qirdilar deb kelyapti hadisda. Demak, avvalgi rakatga uzunroq, keyingisiga qisqaroq sura o'qishlik mustahab deyiladi. Bundan juda ham kam holatlar mustasno. Juma namozida yoki hayit namozlarida o'qish mustahab bo'lgan suralardan biri qaysi? Sabbih isma robbikal a'la bilan g'oshiya. G'oshiya uzunroqmi, sabbih isma robbikami? G'oshiya uzunroq. Demak, ikkinchi rakatdagi zam surani uzunroq o'qishlik kelgan-u, lekin nodir bu. Shunaqa, ya'ni aksar holatda hozir hadisda kelgandek, birinchi rakatga qilinadigan zam sura ikkinchi rakatdagidan ko'ra uzunroq bo'lishi sunnatga muvofiq. Endi hikmatlardan biri ulamolar aytishadiki, kechikib kelganlar ulgurish uchun deyishadi. Chunki birinchi rakat qancha uzunroq o'qilsa, o'sha namozni avvalidan bir rakat bo'lsa ham qazo qilmasdan namozga ulgurishiga bir nima beradi. Bu ham bir ko'mak bo'ladi. Hikmatlardan biri shu deyishgan. لأن المصلين يكونون فيها أنشط deyapti. Qarang, chunki namozxonlar birinchi rakatda qolgan rakatlarga qaraganda nimaroq bo'ladi? Tetikroq bo'lishadi. Birinchi rakatda ولأجل أن يدرك الصلاة من أولها من كان حريصا على ذلك. Namozga haris bo'lganlar birinchi rakatga ulgurishi uchun, bu keyingi hikmati masalan. ولهذا استحب انتظار الداخل. Shuning uchun kirib kelgan odamni imom kutishi, intizor qilib kutishi mustahab deyapti. Bu qachon? Ma'lum yashuqqa ala man ma'al imam va min intizorihi italatul qira'a deyapti. Hozir bu o'sha mashhur masala. Imom rukuda turgan holatida masjidga kimnidir kelib jamoatga
صاف كي كلمه شوفو كان نسيسا وزهراق ركودا شا يتواصل دبتر وزهراق تر بقب كتش شكمن هما من ابو مسألة دا اختلاف بار من ابو مسألة دا اختلاف بار بعض علماء لابون جائز ديش كان بعض علماء لر مكروه ديش كان چونکی الله چون اقلاده عادت تو چه مرتبه تسبیح تو ترکی تیاد و دیزم ترکی تورین دیده لیکن برو چون کتمه این دیده نماز نه الله چون اقیاب سز دیده بعض علماء بسه یک نما بسه هم سز برو نکت کنیز ده اونش عبادت که چیلگی نکتی هم سباش خبر دنیا وی مقصد خمه یاب سز دیده دلیل لردن بره من شو برین چرکت اوزن راه اوکشلی که حکمت دیش کن بعض علماء لر شو الگرش چون مقصد شو دیمک شو مقصد چقدر اگر رکوده ترگن حالت ده بسیم تابسا از گنا ازاق راه رکوب قصیز که مثلا کوشل وارشنه که امکان بیرلسه بو یخشه دیش کن جمهور علمالا شو سوز تنلش کن شخشن که دی حفظه الله هم سازمز هم شونو راجح دیگن یعنی کتسه بولاده لیکن شرط شیخ اید کندک ما لم یشق على من مع الامام امام بلن برگه او خیلی که مختدی لرگه مشقت بو مشقت بو مسلیگی چون یعنی ازاق وقت رو پاگن بوسیز یعنی کم در کیب مثلا توختمه کیب صفحه قوشل یکنلر بوسه هم مثلا کتب تر ازاق وقت خواب کتش که تور کسه مشقت دولش که تور کسه اونده رکودن تور که تورده و من انتظاره اطالت القراءه دمک شو معموم مقتدین کتشلی که کرده قراءت نو ازاق را اقش شو برین چرکت نو قراءت نو ازاق را قسیزم شو کیب قوشل مگنلر قوشل واسن دیگن مقصد بار وفيه وترتنج فايدة استحباب الإصرار بالقراءة في الظهر والعصر لقوله يسمع الآية أحيانا بيشن بلان عصر نمازنين قراءة مخفي أقرش ليجا هم دليل مناشو حديث دليل ولاد دمك بيشن بلان عصر ده أصل ده قراءة مخفي قلنا ده قراءة جهري أقر ميد من خير دعال ديك ديسيك يسمعون الآية أحيانا يكي يسمع الآية أحيانا قاهد بزجا قراءة نشتر برارد دم بودي جانا أصل حكم دائمي حكم نما مخفي أقرشه این آن دستان ده ایش ترپ کویگن بولش لر قرائت نه مثلا قرائت نه آرسته ده بریک آیات لر نه آوازن آزگنه چکارب آرکه دیگر لر قرائت خیلی کن ایش ترپ کویش لر بعض اول منا شوند سنت دیش کنش گاه دشون ایش تقلش سنت دیش کن منا شو حدیث که تیانب بو اشکمت لر دن بره مثلا امام عدش مگن لگن نم اخلص چون یا که تعلم بیش چون چون ارث اوکلش لگیده تعلم بیش لگو چون یا که گاه ده پیشینده اثر ده از اوقلا دیگه سوره لر بار زم سوره قلش سنت بگن سوره لر بار اش سوره لر نه کسی که الان لگن بلدرش چند اش آیات ده مثلا السماء و الطارق ما یا که سبح اسم ربی کن و قیاب اسم اشان از گنا آردم بریک آیات لر نه از گنا اش ترب کویش بلن کسی سوره ن اخشلی مستحب لگن بلدر کویش ایزم کنن دیش هده و ها کسی مخشی گن حکمت لر بار دیش هد و فیه که این فایده بیشنش فایده اطالت صلات الصبح والاولى اكثر من الثانيه بامدات نمازنا ازن راه اقشلیک مستحب لگه اولگی رکعت نه کنچ رکعت تن هم کره ازن راه اقش هم مستحبی قرده ایت کنم از دیک قرده ایت کنم از دیک خب شیر ده تختیم سبحانک اللهم بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرک و نتوب الیه ابو حنیفه نین شنید دیت کن لیکن اشتم دیده ابو حمزه اگر نبی صلی الله علیه و سلم دان صحیح اسناد بلن حدیث که لدیم موسا اون آلامز دیبت اوندن تشکر یه چخمیم دیبت الله تعالی نه قیامت مومنلر کورش حق دیگه حدیث کنه ما دیسیز دیب ایمان شافی دن سوره گم پیده هر قنده حدیث رسول الله تن اگر صحیح کسه دیبت شو حدیث دیگه بار نسن ایتمن و الا میبلغنی اگر منگی یتب که مگم بوسیم مادام که حدیث صحیح ما شو حدیث دیگه نرسن می ایتمن دیبت